Yana bir holatga e'tibor qarating. Bizga xabar berilishicha poytaxtning qoq markazida Lacetti avtomobili to'xtatilgan. Yo'l patrul xizmati xodimining aytishicha, haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilgan. Lacetti rusumli avtomobil to'xtatildi. Avtomobil haydovchisi to'xtatish to'g'risidagi belgisiga amal qilmasdan harakatlanib ketdi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida Bahor kafesi qarshida avtomobilni to'xtatib, hujjatlari haydovchi tekshirilganda haydovchilik guvohnomasi yo'qligi ma'lum bo'ldi. Haydovchini oldindan spirtli hidda aniqlanib kelganligi sababli tibbiy ko'rikka taklif qildik. Hozir tibbiy ko'rik natijasiga ko'ra qonuniy chora ko'ramiz. Holat yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida bayonnoma rasmiylashtirildi. Haydovchini spirtli ichimlik ta'sirida ekanligini aniqlashtirib olish uchun tibbiy ko'rikka olib borildi. Avtomobil esa jarima maydoniga qo'yildi. Spirtli ichimlik ichgan haydovchining xatti-harakatlarini hech bir sabab bilan oqlab bo'lmaydi. Olmazor tumanida xizmatga jalb qilingan post patrul xizmati xodimlari va hududiy profilaktika inspektorlari yana bir ko'ngilsiz holatni oldini olishdi. Gap shundaki, yo'l chetida ikki fuqaro janjallashib, bir-biriga tan jarohati yetkazayotgani aniqlangan. Haydovchini patrul post xizmati va profilaktika inspektori to'xtatishgan. To'xtatishgan paytida haydovchi bilan ayoli bir-biri bilan urushib, bir-birini yuzini yorib harakatlangan va to'xtatib hujjatlarni so'ralgan vaqtda hujjatlarni taqdim qilmagan va haydovchini og'zidan ichkilik hidi anqib turgani sababli bizdan chaqirtirishgan. Evakuatorga o'rtaniladi, vaqtincha jarmaydon qo'yilib. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan shaxs o'z yaqiniga tan jarohati yetkazishi to'g'rimi? Agar ichki ishlar xodimlari vaqtida ularning bunday harakatlarga chek qo'yishmaganida voqea ayanchli yakun topishi mumkin edi-ku. Bugungi kunda poytaxtda avtomobillar soni oshgan. Xushyor haydovchi ham bir zumga chalg'isa yo'l transport hodisasiga uchrashi mumkin. Mana so'zlarimizga spot. Westminster universiteti oldidagi chorrahada Spark va skuter ishtirokida ko'ngilsiz holat yuz bergan. Voqea joyiga hududda xizmat olib borayotgan ichki ishlar xodimlari zudlik bilan yetib borishgan. Birinchi yordam ko'rsatildi va tez yordam mashinasi yetib keldi. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolarimizdan yo'llarda harakatlanganda harakat xavfsizligi qoidalariga amal qilishlarini so'rab qoladi. Guvohi bo'lganlaringizdan xulosa chiqaring. Spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomobil boshqaruviga o'tirmang. Bu bilan siz nafaqat o'zingiz va boshqa fuqarolarning salomatligiga hissa qo'shgan bo'lasiz.